Teshmalik. Och. Meni asal qizim xamir uryaptimi? Menga ovqat tayyorlab ber ekanda bu asal qizim, a? Menga manti tayyorlab berasan, a, Soliha? Va kichkinagina qo'lchalaringiz ham bo'lar ekan bunda. Oho, oho. Oho, menga ovqat tayyorlayapti. Meni asal qizim menga ovqat tayyorlayapti. Oho, ana, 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 ana. Ana, chiroyli qilib aylantirib tashlaqani asal qizim, ana, ana. Ana, ana. Ha, zo'r chiqdi. Un sep, un sep. Ana. Yana aralashtir qani, yana aralashtir qani. Oho, ana asal qizim meni manti tayyorlayapti, meni asal qizim meni. Oho, qani, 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 qani. Tasha, qil o'zing, qil. Ana, oho, oho, oho. Teshmalik. Och. Och. O'lding endi, o'lding endi.